Amerikada UFC'dan boshqa ligalardan taklif borligini ham aytib o'tdi. Takedownga harakat Maqsum tomonidan. Ramazon Temirov yana himoyalanishga majbur. Vaqtga qarab qo'ydi albatta. Ramazon. Ha? Mana bu yerda yaxshi swap. Endi esa nazoratni o'zi ushlash kerak. Bu uslubda o'tib ketyapti Ramazon. O'tib ketyapti Ramazon. Lekin u qadar qulay emas. Menimcha oyoqlarni tutib olgan, yomon ham emas, lekin to'liq bo'yinga o'tib ketmabdi. Qarang, jag' Jag xalaq qismi beryapti. bor. Endi nazorat Azatda. Intensiv kurash davom etyapti ban jarayonida. 2,5 daqiqa vaqt qoldi. Pozitsiya uchun kurashyapti. Bu ketishda Shohrux submission amalga oshishi juda qiyinga o'xshayapti. Qiyin albatta. Qulay vaziyat bo'lmayapti. Imkon qadar pozitsiyalarni yopyapti Ramazon Temirov va mana bu yerda chiqib ketdi. Baribir 10 daqiqa. Buni kardiosi boshqa baribir. Bir raund 10 daqiqa. Lekin Sharabullet hamda Nursulton Ro'ziboyev bahsi tashkil etilsa, aynan grappling borasida juda ham qiziq bo'lsa kerak. Lekin Nursultonni bilasiz, o'sha Kimurani ajoyib tarzda amalga oshirishini. Kimurani Nursulton Ro'ziboyev kiyib qo'yadi. Juda ham ko'p g'alabalari bor aynan Kimura uslubida. Hozir nazarimda aynan Sharabulletga qarshi Nursultonning imkoniyati yuqoriroq grapplingda. Meni shaxsiy Endi ko'rdik, fikrim. Arman Sarukyan bilan ham kurashda ko'pchilik Endi Arman Sarukyan qoladi. 70 kilogramm vazn toifasida, Shohrux. Bu Lekin 84 bu yerda kilogramm. Bu yerda vazn toifasi 70 kilogramm bo'lmadi Armanda. Nari borsa 77 bo'ldi-da. Ha, Sharabullet o'zi 84 urishsa, nechidan tashlaydi? 90 ni yuqori. Deyarli 100 ga yaqin vazn toifasidan tashlaydi. Bo'lishi mumkin. Albatta bu jang ham qiziq bo'ladi. Nursulton Ro'ziboyev, Sharabullet. Biz esa Ramazon Temirov, Azat Maqsum qarama-qarshilikda. Imkoniyat bo'lishi mumkin, lekin chiqib ketdi. So'nggi 30 soniya o'tib boryapti. Ushbu qarama-qarshilikda Ha, qulay vaziyatga o'tib ketmoqchi, lekin vaqt yetmaydi. Demak, bahs shu bilan deyarli. Hozir menimcha vaziyat oxiriga yetkazib qo'yiladi va Prof Grappling to'qnashuvi sabab bo'lgani uchun submission bo'lgani yo'q. Shuning uchun jangovar durang. В этой схватке объявляется боевая ничья. Jangovar durang qayd etilmoqda ushbu grappling bahsida. Ha, do'stlar, aytib o'tganimizdek, durang qayd etildi. Submission amalga oshmadi.